Shoshmang, yaxshi qiz. Tinchlikmi? Juda ham chiroyli qiz ekansiz. Necha kundan beri kuzatib yuribman. Oxiri bugun kelib gapirishga qaror qildim. Men erli ayolman. Bitta bolaman bor. Balki endi tinch qo'yarsiz. Men sizni umuman erga tegan deb o'ylamagan edim. Shunaqa bo'lsa ham, yuring, bitta kofe bilan mehmon qiling. Menimcha buni hech qanaqa yomon tomoni yo'q. Bitta kofe bo'lsa mayli, hech nima qilmas. Ay jonim, turib qo'ymadimmi? Yo'q, yaxshi keldingizmi? Menga kel. Kecha berdim qo'shimcha pulni, nima qildingiz? Ishlatdim, tugadi. Xo'p. Lekin men erimdan har kuni bunaqa katta pul so'ramayman. Bunisi sani muammoing. Agar ertaga kechgacha qo'limda pul bo'lmasa, birga tushgan chiroyli rasmlaring eringni qo'lida bo'ladi. Мурац.